Assalomu alaykum, akalar. Mana shunaqa chiroyli gullarda mana chiroyli LG bizni обзор qilib ko'rmoqchimiz. Invertor motor, smart invertor bo'ladi. Motorlarni himoya qiladi. 3 yil сервисный, 10 yil motorga garantiyalari bor. Bo'ylari 185 ga 60 ga 60 bo'ladi. Ichilari IG freshli bo'ladi orqasi. Har xil hidlarni oldini oladi. Hidlanib qolishdan oldini oladi. Eshiklarda shunaqa 3 ta cho'ntakchasi bor. Tuxum kletkalari bor, tuxum qo'ygani. Ikkita tortmali bo'ladi. Mana bu yerda mana go'sht, baliq mahsulotlari, sabzavot mahsulotlariga to'liq qo'ysa bo'ladigan управления si bo'ladi. Bular oddiy non-pon, boshqa narsalarni solib qo'ysa bo'ladi. Ikkita полка li bo'ladi, mana shunaqa yig'ishtiriladigan удобный полка lari bilan. Pastida 3 ta tortmali bo'ladi. Воздушный sistemada ishlaydi LG, bilasizlar. Bular biz o'zi 700, 750 sotilgan modellar. Hozirgi kunda aksiya bo'lib, bularni chiroyli narxlarda qilib beramiz sizlar uchun. Sensor управления bo'ladi. 3 yil сервисный, 10 yil motorga garantiyasi bo'ladi, aytganimdek. Bularni sizlarga 665 dollar qilib beramiz.